xayrli kun uh, aziz en faktor muxlislari qadrli uh, bilimdonlar ilmga biznesga chanqoq uh, yoshlarimiz tadbirkorlarimiz uh, bugun menga berilgan imkoniyatdan foydalanib bugun mahsulot upakovkasi ya'ni qadoqlashini sotuvga ta'siri haqida uh, fikr mulohaza yuritamiz dastavval uh, o'zimiz uh, you haqimizda uh, tanishtirishni joiz deb bildim mening ismim ulug'bek xolmatov ulug'ey plastik kompaniyasining asoschisi va hozirgi kundagi direktori hisoblanaman uh, bizni kompaniyamiz ulug'uy uh, plastik kompaniyasi uh, yosh kompaniyalardan biri hisoblanadi uh, tashkil qilinganiga o'n bir yil bo'ldi va hozirda uh, o'zbekiston bozorida va qo'shni uh, davlatlarga eksport qilyapmiz va o'z faoliyatimizni amalga oshirib kelmoqdamiz kompaniyamiz o'zbekiston uh, respublikasi hududini besh viloyatida besh regionida o'z faoliyatini amalga oshirib kelmoqda bu ya'ni farg'ona namangan andijon toshkent va toshkent viloyatida o'z faoliyatlarimizni amalga oshirib kelmoqdamiz hozirgi kompaniyamizda biz uh, dunyoga mashhur uh, kompaniyalarning asbob va uskunalar ishlab chiqarish uskunalarini abaorudavaniyalardan foydalanamiz bu germaniya italiya turkiya tayvand va kitay ishlab chiqarilgan oborudvaniyalardan foydalanib xalqimizga upakovka mahsuloti ya'ni qadoqlash mahsulotlarini yetkazib beramiz va o'zi shu bilan birga ushbu mahsulotlarni tayyorlashda biz o'zbekistonning mahalliy shortdan va uskorgaz zavodlaridan ishlab chiqarilgan granula shuningdek eron kitay janubiy koreya rossiyadan olib kelingan mahsulotlardan foydalanib ushbu mahsulotlarni sifatli va xavfsiz tarzda o'z mijozlarimizga yetkazib kelamiz bizning ulug e, plastik kompaniyasida yuzdan ortiq e, yoshlar asosan yoshlar o'z faoliyatini olib boradi ham ishlab chiqarish zavodlarimizda sexlarimizda va shuningdek ofislarimizda asosan yoshlar hozirgi zamonaviy biznes tadbirkorlik ilmlarini qo'llab shu kompaniyani rivojlanishiga o'z hissalarini qo'shib kelmoqda kelinglar avval mahsulot upakovkani qadoqlash haqida dunyo bozoridagi holatni tendensiyani ko'rishga harakat qilamiz ya'ni bizni sohamiz upakovka ya'ni polimer pakajing deyiladi ya'ni polimer mahsulotlardan foydalanib ishlab chiqarilgan qadoqlash mahsulotlari ya'ni biz bilamiz qadoqlashni bir necha xil ko'rinishlari bor masalan o'sha biz aytgan polimer ya'ni salafan plyonka mahsulotlaridan çıkarılyen... ishlab chiqarilgan qadoqlash mahsulotlari qog'oz qadoqlash mahsulotlari metal va shisha va boshqa va hokazo qadoqlash mahsulotlari bor biz aynan bugun bizning faoliyatimiz va bugungi mavzuyimiz o'sha polimer mahsulotlar, ya'ni granulalardan ishlab chiqarilgan qadoqlash mahsulotlari haqida hozirgi kunda dunyoda shu bizning sohamizdagi hajm bir yillik ikki ming yigirma ikkinchi -201 yilni hajmini ko'radigan bo'lsak besh yuz ellik sakkiz milliard aqsh dollariga teng bu yerda asosan xitoy amerika yevropa va osiyo davlatlarida ishlab chiqarilgan polimer mahsuloti ya'ni salafan upakovkalar tashkil qiladi va shuningdek endi bu bozorda keyingi yildagi strategiyalarni ko'radigan bo'lsak ikki ming o'ttizinchi yilga borib bu bozor 838 milliard aqsh dollariga o'sishi shu sohani mutaxassislari olimlari tomonidan prognoz ya'ni bashorat qilinmoqda bizni kompaniyamiz bir yilda o'rtacha bir yuz ellik mingdan ortiq upakovka mahsulotlarni ishlab chiqaradi va ishlab chiqaruvchilar tekstil sohalari qurilish sohalari supermarketlar va butiklar magazinlarga o'z mahsulotlarimizni yetkazib beramiz o'rtacha bir yilda bir yuz ellik bir yarim ming tonnadan ortiq mahsulotni o'z hamkorlarimizga yetkazib beramiz e, mahsulotlarimizni o'rtacha e, yuk ko'tara ko'tara olish qobiliyati o'ttiz kilodan ortiq boya ta'kidlaganimizdek bizda ellikda e, yuzdan ortiq yosh va harakatchan yoshlar o'z e, faoliyatini olib boradi bizda hozirgi kundagi e, hamkorlarimiz asosan retail sohasida korzinka uz makro havas aziya baraka shunga o'xshagan supermarketlar tarmoqlari ishlab chiqaruvchilar va bir necha sanoat vakillari artel akfa gm uzbekiston va boshqa kompaniyalar bizni hozirgi kundagi ularning biz ularning ishonchli hamkorilar qatoriga kirganmiz shuningdek biz ham o'zbekiston iqtisodiyotini rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shish va valyuta tushumlarini oshirish maqsadida ham moliyaviy potensialimizni oshirish maqsadida hozirgi kunda biz qo'shni davlatlarga tojikiston qozog'iston qirg'iziston turkmanistonlarga va hattoki afg'onistonga ham biz o'zimizni qadoqlash mahsulotlarini eksport qilamiz va buning natijasida u davlatlardan bizga xorijiy valyutada tushumlar keladi bu valyutalarni biz yangi оборудованиla sotib olishga va ishlab chiqarishga sarflaymiz har bir kompaniyaning har bir kompaniyaning har bir kompaniyani missiyasi bo'lgani kabi hozirgi kunda bizni kompaniyamizni ham missiyasi mavjud bu kompaniyamizni missiyasi mana dunyoga umuman insoniyatga eng yaxshi eng oxirgi qadoqlash yechimlarini berish ya'ni biz bilamiz hozirgi kunda texnologiya ilm fan taraqqiyot taraqqiy etgan sari yangi yangi yechimlar keladi biz bir o'z bizni kompaniyamiz o'z o'rnida qotib qolmagan holatda faqat oldinga harakat qilib yangi yangi yechimlarni o'z hamkorlarimizga taklif qilamiz bu yechimlarimiz ya'ni qadoqlash yechimlari alal -ala oqibat shu xalqqa odamlarga xalqimizga manfaat yetkazadi kompaniyamizni shu qadriyatlari deganda biz eng avvalo biz ishlab chiqarayotgan qadoqlash mahsulotlari xavfsiz bo'lishi va va bu ishlab chiqarayotgan qadoqlash mahsulotlarimiz eng yaxshi yechim bo'lishi va bu ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz ishonchli bo'lishi va albatta ishlab chiqarilgan mahsulotlarimiz bu innovatsion ya'ni eng oxirgi texnologiyalardan foydalangan holatda ishlab chiqarishimiz bizni kompaniyamiz qadriyatlari hisoblanadi biz har doim shu kompaniyamiz qadriyatlariga sodiq qolgan holatda o'z hamkorlarimizni va boya aytganimizdek uh, alal oqibat insoniyatning yaxshi uh, hayot uh, kechirishiga turmush tarzini yaratishga o'z hissamizni qo'shishimiz kompaniyamiz shu bilan birga rivojlanish strategiyalarini o'ylab top e, ishlab chiqqan va bu strategiyalar e, bizni kompaniyamizni global kompaniya bo'lishi dunyoda o'zbek kompaniyasini o'z o'rniga ega bo'lishi u dunyoda rivojlanishi butun insoniyatga xizmat qilish uchun biz oldimizga o'z maqsadlarimizni qo'yganmiz bu bo'yicha strategiyalar ishlab chiqarganmiz strategik maqsadlarimizni ishlab chiqqanmiz uch yillik besh yillik o'n yillik ellik yillik hattoki yuz besh yuz yillik strategiyalarimizni ishlab chiqqan çıkan, chiqqanmiz bu strategiyalar nima biz 500 yildan keyin ham bu kompaniyamiz yashashi uchun insoniyatga o'z yordamini berishi uchun bu bo'yicha o'z maqsadlarimizni yozganmiz kompaniyaning yagona asoschisi o'zim ulug'bek xolmatov biz doim kompaniyani rivojlanishi uchun uni uh, dunyo bozoriga chiqib o'z er, o'rniga ega bo'lishi va o'z uh, o'rnini doimiy ravishda kengaytirish uchun biz doimiy ravishda o'z uh, bilim va ko'nikmalarimizni oshirib bormoq boramiz bu borada faktor uh, en faktor bilim markazida uh, treninglarga qatnashamiz undan tashqari alisher isayevning o'quv kurslariga doim umidjon eshmuhammedov va biz kompaniyamizi faoliyatida asosiy ustuvor yo'nalishlardan biri bu islomiy uh, islomiy uh, prinsiplar ya'ni islomiy yechimlardan uh, ko'p asosan foydalanamiz bu bo'yicha ham islom moliyasi kursini tamomlaganmiz asosan biza e, mahsulotlarimizga bu e, paketlar ya'ni siz ko'rgan supermarketlarda do'konlarda ishlatiladigan yani kundalik tarzda ishlatiladigan paketlar bo'ladi bunga o'sha o'n kilo yetti kilo besh kilo uch kilolik va albatta paketlarimizda e, o'sha supermarketlarni magazinlarning e, logotiplari tushiriladi bu logotiplar orqali u e, supermarketlarni bozordagi o'rnini ya'ni brendni e, taniqliligini oshirishga o'z hissamizni qo'shamiz bundan tashqari e, oziq ovqat mahsulotlarini upakovka qlash va bularni e, upakovkasida biz asosan va 100% birlamchi seriodan foydalanamiz sababiki bu boya aytganimizdek insoniyatga uni turmush tarzini yaxshilashga xizmat qilishimiz va biz har qanday insoniyatni hayotini yomon holatga olib keluvchi mahsulotlarni upakovka qilishdan qaytaramiz va hozirgi kunda shu supermarketlarga eng toza pokiza mahsulotlardan qadoqlash mahsulotlarini yetkazib boramiz bundan tashqari o'sha oziq ovqatlarni e, upakovka qilishda işte, stretch plyonkalardan va sanoatda asosan ishlatiladi yuklar tashish logistikasi bir joydan ikkinchi joyga ko'chishda ham biz stretch plyonkalardan ishlab chiqaramiz va o'z hamkorlarimizga yetkazib beramiz bundan tashqari hozirgi kunda mana ko'r o'zinglar e, kuzatib boryapsizlar supermarketlarda e, stm собственный торговый марка ya'ni o'z brendiga ega bo'lish mahsulotlarni o'z brendi ostida ishlab chiqarib xalqqa yetkazib berish bo'yicha ishlar jadal amalga oshirilmoqda mana bun, bunga misol o'sha korzinkani brendlari yoki hozirgi kunda uch yuz oltmish besh kun brendi ostida o'z mahsulotlarini qadoqlayotganligi mana makro supermarketi va azia supermarketlarini o'z qadoqlash ya'ni kundalik aholini kundalik hayotida ishlatiladigan mahsulotlariga o'z qadoqlari bundan tashqari gigiyenik mahsulotlar bor mana ho'l va quruq salfetkalar ishlab chiqarishda foydalaniladi bundan tashqari mana yosh bolalar chaqaloqlarning tagliklarini ishlab chiqarishda va ularda o'z brendlarini mahsulot qadog'ida aks ettirishda uplastik kompaniyasi o'z hissasini qo'shib kelmoqda bundan tashqari biz bilamiz magazinlarda kiyim do'konlarda ishlatiladigan paketlarni ishlab chiqarib yetkazib beramiz bu mahsulotlarimiz yuqori sifatliligi va zararsizligi va boshqa e, ko'rsatkichlar bilan respublikada eng oldingi o'rinlardamiz bundan tashqari xalqning e, turmush e, hayotida ishlatilib bo'lingan oziq e, ovqat mahsulotlari qoldiqlari va ularning idishlarini e, upakovka qilishda ham biz o'z e, qadoqlash yechimlarini berganmiz albatta savol tug'iladi bu qadoqlash mahsulotlarini ishlab chiqarilyapti bular davlat va jahon standartlariga to'la javob berdimi degan savol muxlislarimizda tab, bo'lishi tabiiy bizning mahsulotlarimiz o'zbekiston respublikasining davlat standartlari va sanitariya standartlariga to'la javob beradi ya'ni biz asosiy hamkorlarimiz oziq ovqat sohalari vakillari bo'lgandan keyin biz ularga eng toza va xavfsiz va ularning mahsulotlarini yaxshi holatda saqlash uchun birlamchi va eng yaxshi xomashyo mahsulotlaridan tayyorlangan qadoqlash mahsulotlarini yetkazib beramiz